Assalomu alaykum hurmatli Rivoj 98 YouTube kanali obunachilari. Biz ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga obuna bo'lgan obunachilarimizga mana shunaqangi sovg'alarimizni bugun hadya qilamiz. Videoga bitta like bosib, quruvchilarga, tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Albatta, bizning sahifalarimizga, ayniqsa Instagram sahifamizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, Sizlarga firmamizga. Rahmat. Instagram sahifamizga obuna bo'lganmiz. Obuna Rivoj 98 ko'rsatib qo'yamiz ekranga. Xo'p. Rivoj 98. O, zo'r. Ana akamiz Instagram sahifamizga obuna bo'lishgan. Siz ham hozirroq obuna bo'lib qo'ying, mana shunaqangi sovg'alarimizdan hadya qilamiz. Mana shu sovg'amiz aka. Sizga adreshi. Yana charchamaydi. Sog' bo'ling. Aka Instagram sahifamizga obuna bo'lgan ekanlar. Mana ko'rsatib o'tamiz aka ekranga. Siz ham Instagram sahifamizga, ijtimoiy tarmoqlarimizga deyarli hammasiga obuna bo'ling. Mana shunaqangi sovg'alarimizdan siz ham quruq qolmaysiz degan umiddamiz. Mana aka, mana shu sovg'amiz adreshi sizga. Sog' bo'ling. Mana qadrdonlar, keyingi usta akamiz ham obuna bo'lishgan ekan. Arzimagan bo'lsa ham sovg'alarimiz aka sizga hadya qilamiz. Aka, Rivoj 98 da mahsulotlari qanaqa? O'z biroq aytib o'tsangiz. Mahsulotlari yaxshi, oldingi ko'p obyektlarda ko'rdik, yaxshi sifatli, ishiga javob beryapti. Qolgan quruvchi akalarimiz ham biz temir beton plitalarimizdan foydalansa bo'ladimi? Bo'ladi, yaxshi, tavsiya qilamiz. Davlat standartlariga javob beradimi? Beradi. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, sovg'alarimizni ham tarqatib bo'ldik va bundan-da zo'r sovg'alarimiz bo'ladi. Albatta, bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatadigan, bizga obuna bo'lgan, ayniqsa Instagram sahifamizga obuna bo'lgan, mana shunaqangi obyektlardagi va ko'chadagi barcha O'zbekiston bo'yicha obunachilarimizga videoga bitta like bosib, tanishlarga tarqatib qo'ying. Keyingi safar siz oldingizdan chiqib qolishimiz mumkin. Hammaga rahmat.